Mana bugun штукатурка ni tugatdik. Xo'sh, ikki porter turpoq ketdi. Bir kamazi uch porter qumdan sho'qim qoldi. Mana 2 ton 700 kilo sement ketdi. 9 linga ohak ketdi. Ha. Hali qurigan yo'q, mana hozir tugatdik. 7 kishi ishladik. Bugun 7-kunimiz. Soat 3:30da bitirdik. Kvadrati 300 metr kvadrat chiqdi. Endi 301, 303 kvadrat atrofida 300 hisobladik.